Bugun 23-iyun, tarozi kuni terlab ketdim. Hozir ayamnikiga kelgandim. Ayamnikida tarozi yo'q ekan. Apamnikiga keldim. Hozir o'lchab ko'ramiz. Ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Juda ham o'ynab ketyapti. 82,3. Deyarli o'zgarish yo'q. Lekin o'zi men bir oyda 3 kilodan 5 kilogacha ozishni o'rman qilib olgandim. Chunki hech qanaqa mashqlarsiz, hech qanaqa dietalarsiz ozyapman. Ya'ni shu 2 mahal ovqat va ko'proq suv ichish bilan. 2 mahal ovqatimda ham nima qilaman? Birinchi mevalar yoki salatlar bo'lsa yeb olaman. Va ovqatdan keyin ham shirinlik sifatida ozgina meva yeb qo'yaman. Faqat shu 3 mahal ovqatlansa ham bo'ladi, ya'ni perikursiz soat 6 gacha ovqatlanaman va ertasi kun soat 9-10 gacha hech narsa yemayman. Muhimi semirish yo'q. Men oldin haftadan haftaga, kundan kunga semirib ketayotgandim. Semirish yo'q. O'tgan safar 82,4 chiqqan edi, bu safar 82,3. O'zgarish unchalik yo'q, chunki sirif ko'p bo'ldi, o'zim bilaman, sirif ko'p bo'ldi. Lekin bir oy uchun yomon natija emas. Bir oy uchun 4 kilo. Pashti